Лямка li маечка lar и tepa past mayka tursi so'rayotgan klientlarimiz uchun Solabay brendidan sifati juda ham a'lo darajada eksport variantdagi mahsulotlarimizni assortiment qilib sizlar uchun arzon narxlarda qilib qo'yganmiz, hurmatli xaridorlar. O'g'il bolalarga va qizlarga ichki нижний бельё larni topsanglar bo'ladi bizadan. Donasi atiga 5000 so'mdan boshlab chiqadigan mahsulotlarimiz bor. Bu yerda oylikka, ya'ni 3 oylikdan boshlab mana shunaqangi блузка chalarni ham, кофточка larni topsanglar bo'ladi. И har xil turdagi mana лямка tursigi bilan двойка chalarni topsanglar bo'ladi bizadan. Размер lari 2 yoshdan boshlanadi. 10 yoshgacha размер bor Solabay brendimizdan. И har xil turdagi ishtonchalar, ya'ni корзинка chalar va har xil mana shunaqangi ishtonchalarni ham topsanglar bo'ladi. Donasi atiga 10 ming so'mdan chiqadigan ishtonchalarimizni расцветка lari ham juda ham chiroyli. Корзинка chalarimiz 6 ming so'mdan chiqadi donasi, hurmatli xaridorlar, va bizdan yana shunaqangi отдельный плавка tursilarni ham topsanglar bo'ladi. Barchani kutib qolamiz.